Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi video darsligimizda yangi gaplar hamda yangi dialoglar bilan tanishamiz. Yangi gaplarimiz: Chumul chol simnida raqsga tushdim. Chumul chul suv so simnida raqsga tusha oldim. Hakkiyoy muqqamnida maktabga bora olmayman. Hakkiyoy kalisop simnida maktabga bora olmayman. Hakkiyoy muqqasimnida maktabga bora olmadim. Hakkiyoy kalisop so simnida maktabga bora olmadim. Chibey muqqam nida uyga borolmayman. Chibey kalisop simnida uyga borolmayman. Chibey muqqas simnida uyga borolmadim. Chibey kalisop so simnida uyga borolmadim. Chonaril muqqam nida qo'ng'iroq qilolmayman. Chonaril halisop simnida qo'ng'iroq qilolmayman. Chonaril muqqas simnida qo'ng'iroq qilolmadim. Chonaril halisop so simnida qo'ng'iroq qilolmadim. Piano rol mochim nida pianina chalolmayman. Piano rol chilsopsim nida pianina chalolmayman. Piano rol mochosim nida pianina chalolmadim. Piano rol chilsopsosim nida pianina chalolmadim. Yo hengil mokkam nida safarga ketolmayman. Yo hengil kalisopsim nida safarga ketolmayman. Yo hengil mokkasim nida safarga ketolmadim. Yo hengil kalisopsosim nida safarga ketolmadim. Kremol mukrim nida surat chizolmayman. Kremol kril sopsim nida surat chizolmayman. Kremol mukriosim nida surat chizolmadim. Kremol kril sopsosim nida surat chizolmadim. Ojenin moshiosim nida kecha dam ololmadim. Ojenin shil sopsosim nida kecha dam ololmadim. Kichegil mossam nida anav kitobni sotib ololmayman. Kichegil sal sopsim nida anav kitobni sotib ololmayman. Kichegil mussasim nida anav kitobni sotib ololmadim. Kichegil salsopsosim nida anav kitobni sotib ololmadim. Hangung maral halisoysim nika koreyscha gapira olasizmi? Ye halisoysim nida ha gapira olaman. Anyo halisopsim nida yo'q gapira olmayman. Chigim pabol mogul soysim nika hozir ovqat yeya olasizmi? Ye mogul soysim nida ha yeya olaman. Anyo, mogul sopsim nida, yo'q, yonmayman. Del urihago, yo hengil kalisuysim nika, ertaga biz bilan sayohatga bora olasizmi? Ye, kalisuysim nida, ha bora olaman. Anyo, kalisopsim nida, yo'q, bora olmayman. Onil naral tuajulsuysim nika, bugun menga yordam bera olasizmi? Ye, tuajulsuysim nida, ha yordam bera olaman. Anyo tuajul sopsim nida, yo'q yordam bera olmayman. Hanguk shin munol ilgil suysim nika, koreyscha gazeta o'qiy olasizmi? Ye ilgil suysim nida, ha o'qiy olaman. Anyo ilgil sopsim nida, yo'q o'qiy olmayman. Un jonol hal suysim nika, haydashni bilasizmi? Ye hal suysim nida, ha bilaman. Anyo hal sopsim nida, yo'q bilmayman. Onjaso chibe kalisuysim nika, bir o'zingiz uyga keta olasizmi? Ye kalisuysim nida, ha keta olaman. Anyo kalisopsim nida, yo'q keta olmayman. Pekua jomiso unir maktam. Choyege yoja chinguga isim nida, mening qizim bor. Yoja chinguga irimin chue sonmim nida, qizimning ismi soy sonmim. Sonminin yepugo tok-tok ham nida, sonmi chiroyli va aqlli. Urinin changnyan butu sagiget yosimnida biz o'tgan yildan beri uchrashishni boshladik. Onların sonmiye singrimnida bugun sonmining tug'ilgan kuni. Urinin yultushiye manna giroh isimnida biz soat 12 da uchrashishga qaror qildik. Chonan achimil moko son moril saro pikua jome kasimnida men nonushta qildim va sovg'a sotib olish uchun uni makka bordim. Chonan sonmiyege kuduna changabol son murago shiposim nida. Men sonmiyege tufli yoki qo'lqop sovg'a qilgim keldim. Kudunan ilchin iso paligo changabin samchin iso pamnida. Tufli birinchi qavatda sotiladi, qo'lqop esa uchinchi qavatda sotiladi. Monjo ilchin ro kasim nida avval birinchi qavatga bordim. Yeppun kuduga issochiman domu pisasim nida kreso samchin ro kasim nida. Tufli, chiroyli tufli bor edi, biroq juda qimmat edi. Shuning uchun 3-qavatga bordim. Samchin iso poligansek changabol sasimnida,
3-chi qavatdan qizil qo'lqop sotib oldim. Nanan Hanguk Huyesi eso iraget yozsimnida men Koreya kompaniyasida ishlashni boshladim. Urinan Moskva eso salget yozsimnida biz Moskvada yashashni boshladik. Nanan Kyo Jaril Saranhaget yozsimnida men anavi ayolni suyib qoldim. Onji Buto Hanguk Maril Charaget yozsimnika qachondan beri koreys tilida yaxshi gapirishni boshladingiz? Iri Pokcha Paget yozsimnida ish qiyinlashni boshladim. Urinan Deyl Achime Manna Giroh ismida biz ertaga ertalab uchrashga qaror qildik. Nenyone Hanguge Kagiroh ismida kelasi yili Koreyaga borishga qaror qildim. Onil Chingudilikova Shiksaril Hagiroh ismida bugun do'stlarim bilan ovqatlanishga qaror qildim. Chonyoge Tashichona Hagiroh ismida kechga boshqatdan qo'ng'iroq qilishga qaror qildim. Chegil Ilgiro Tosaguane qismida kitob o'qish uchun kutubxonaga bordim. Marina Ril Mannoro Chigim Nagamnida Marina bilan uchrashish uchun hozir chiqib ketaman. Hangu Goril Peuro Hangu Hakkyue Tanimnida koreys tilini o'rganish uchun koreys maktabiga qatnayapman. Shin Baril Saro Shijangi qismida oyoq kiyim sotib olish uchun bozorga bordim. Sashaning nenyoni Hangu Guro Kagetimnida Sasha kelasi yili Koreyaga ketishni boshlaydi. Urinan Changnyon Buto Moskva eso salget yozsimnida. Urinan Changnyon Buto Moskva eso salget yozsimnida. Biz o'tgan yildan beri Moskvada yashashni boshladik. Bugungi sizlar bilan tanishmoqchi bo'lgan yangi gaplarimiz hamda yangi dialoglarimiz mana shulardan iborat edi. Albatta bizning video darsliklarimizni like boshlik bilan qo'llab turing. Sizlar bilan yangi video darsliklarimizda uchrashguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.